Assalomu alaykum hammaga. Bugun Jetour X70 Plus mashinamizni mana мягкий amortizatorlardan qo'yapmiz. Komfort, bomba amortizatorlar, ходовой полный yumshoq qilib beramiz akamizga. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, Merz bloklar qoqib berdik. Шаровой lar yangisidan qo'ydik, смазка qilib. Mana original o'zini шаровой amortizatorlar. Mana bu o'zidan chiqqan amortizatorlar mana bu. Bu заводской жесткий bo'ladi. Shuning uchun agar kimga ходовой yumshatish kerak bo'lsa, zavodga спец заказ qilib, заказ qilganmiz. Mana shu amortizatorlar bor. Oldi, orqa hammasi bor. Telefon qilib kelaverasizlar. Mana shu mashinamiz raqami. Shahar mashinasi, Samarqand shahrida yuradi. Так, stabilizator стойка larni ham yangisidan qo'yamiz. Agar kimga shunaqa sifatli и гарантийный ishlar ходовой qilish kerak bo'lsa, telefon qilib kelaverasizlar. Chery Jetour mashinalariga original мягкий komfort amortizatorlar bor.